Qizlar, mana o'sha новинка retinol, hamma reklama qilayotgan, butun Instagram shu to'g'risida gapiryapti. Yuzni tortib beradi, lifting effektini beradi. Mana o'shani toneri. Demak, 7 kun ishlaydi, 24 soat yuzingizda ishlaydi. Retinol yuzni taranglashtirib, kletkalarni yoshartiradi. Mana toner, idishlari chiroyli, yangi katalogda. Xudo xohlasa, hammanglar zakaz urib olasizlar. Manda imkoniyat bor hali ishga tushmagan katalogdan zakaz urishga, shuning uchun olib oldim. Ho'p, milligrammi 150, artikulini aytaman, mana 12153. Demak, yuz osilishi, yuzda ajinli, mana shunaqa narsalarni kuzatayotganlar uchun bemalol bersanglar bo'ladi. Birinchi tonerga yaxshilab artib, keyin ustidan retinolli kremlarni sursa bo'ladi. Xudo xohlasa, keyingi katalogda полный набор bo'ladi, zakaz bersanglar bo'ladi. 3 kunda tovaringlar yetib keladi. Olib bitta ishlatib ko'ringlar.